ism bergan o'rislar. Sibirga keldi o'ris, savodsiz xalqni ko'rdi, madaniyati yo'q ekan, bariga ism berdi. O'zbeklar ham o'z nomin ruscha atay boshladi. Ota ismin unutib, paxtazorda qishladi. Madaniyati xor bo'lib, g'ururi sindi butkul. Qornim to'ysa bastaya, to'yga berildi nuqul. Tug'ildi Volodya, Sasha, chektilar nosu nasha. Madaniyat nima desang, miyada o'yi kasha. Manqurtlashgan odamni o'zgartib bo'lmas ekan, yovvoyi odam to'y deb tarixin bilmas ekan. Alifboni o'rgatgan ustozni qilmas pisand. Sasha qayda qolding deb o'yi ishlar bilan band.